Bir qishloqchada ikki do'st yashagan ekan. Ikkisi ham iymon insofli bo'lib, voyaga yetgach biri cho'ponlikni, biri esa kasblikni kasb qilibdi. Cho'ponlik qilgan yigit tog'ga chiqib namoz o'qish, gunohlardan va nomahramlardan uzoq bo'lishlikni asl niyat qilgan ekan. Oradan yillar o'tibdi. U do'stini ziyorat qilmoq uchun shaharga tushishga qaror qilibdi. Bir meshka sut olib, yo'lga chiqibdi. Yo'l yurib, shaharga borib, kasbxonalarni aylanib, do'stini topibdi. Kiribdi va hol-ahvol so'rab, sutni devorga ilibdi. Ikkalasi uzoq suhbatlashibdi. Cho'pon yigit: "Do'stam, sen kasbsan. Ustaxonangga har xil odam keladi. Nomahram ayollar u g'ayri dinlar. Ustiga ustak bu ishlar bilan bo'lib ibodatga vaqt topish qiyin emasmi?" deb savol beribdi. Shu payt kasbxonaga bir ayol kirib kepti va oyoq kiyimini ta'mirlatishini aytibdi. Kasb: "Marhamat, o'tiring" debdi va oyoq kiyimini berishini so'rabdi. Haligi ayol oyoq kiyimini yechayotganda nogoh cho'ponning ko'zi ayolning oyoqlariga tushibdi. Shunda birdan meshdagi sut tomchilab oqa boshlabdi. Kasb yigit esa e'tibor ham bermasdan ishini tugatib, xizmat haqini olib, ayolni kuzatibdi. Shunda do'sti: "Naqadar yomon holat. Sen bu yerda qanday ishlayapsan?" deb savol beribdi. Kasb o'rnidan turibdi-da, barmog'i bilan meshdagi teshikni berkitibdi. Sut tomchilash to'xtagach shunday debdi: "Do'stim, asl masala odamlardan qochib, tog'u toshga ketish emas. Iymon shu insonlar orasida istiqomat qilib, ham nafsini va o'zini muhofaza qila olishda emasmi? Ko'zing meshingdagi teshik kabi bo'ldi. Sen uni nazorat qila olmading. Iymoning mustahkam bo'lgan" dedi, sut kabi oqmasdi. Cho'pon yig'lab do'stini quchoqladi. Aybni o'zidagi iymon susligidan ekanligini tushunib yetdi.